Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلصları. Bugün Kur'an tertibi dersliginin 23. dersini öğrenemiz. Bu dersdeki rica kuyudakilerden ibaret. Yazılsa da okulmaydigan harfler. Söz başıda kelib, vasılda okulmay, ibtidada okuladigan harflar. Ayrıcı ve bağlıcı hamza. Söz ahırda kelib, vasılda okulmay, vakfda okuladigan harflar. Dersdeki tayanç söz ve atamalar kuyudagilar. Vakf, ibtida, vasıl. Ayrıcı hamza, bağlıcı hamza, kat'iyye, vasliyye, mad harfleri, hareket, sükunsuz, undaş. Yazılsa da okulmaydigan harfler. Köpçilik tillerde bo'lgani kabi. Arab imlosida ham ma'lum bir maqsadlarda, ma'lum vazifalarda yozilib, ammo o'qilmaydigan harflar bor. Shuningdek, so'zlarning bir-biriga birikishi tufayli o'qilmay tushirib qoldiriladigan harflar ham bor. Bunday harflarni biz 3 turga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi, söz başıda kelib, vasılda okulmay, ibtidada okuladigan harf. Yani söz başıda keledi, sözlerini ulaganda okulmaydı. Lekin öşe sözünün özden başlayıp okusayınız, onda o harf okuladı. Söz ahırda kelib, vasılda okulmay, vakf kılıngende okuladigan harfler. Umumen okulmaydigan harfler. Yazılsa da okulmaydigan harflarının ayrımları Kur'an-ı Kerim'ge xos, lekin köpçülüge Arab imlası da bar. Lekin farklı ravishda öşe okulmaydigan harflarının aksarı Kur'an-ı Kerim'de mahsus belgeler bilen kürsatıp koyulgen, bu Kur'an okuşunu asallaştırış, kolaylaştırış üçün kılıngan elbette. Hop, yukarıda taksimlengen 3 kısım okulmaydigan harflarının birincisi, söz başında kelib, vasılda okulmay, ibtidada okuladigan harf hisoblanadi. Bunday harf birgina, u ham bo'lsa, bog'lovchi hamzaning alifi hisoblanadi. Shu o'rinda hamza haqida yana ma'lumot berishga to'g'ri keladi. Yuqorida biz hamza undoshining ifodalanishi, hamza harfining yozuvda qo'llanish usullarini o'rganib o'tdik. Endi hamza undoshining söz tarkibidagi talaffuzida ham o'ziga xos bir xususiyat haqida so'zlashamiz. Hamza undoshi sözning boshida kelishi ham, o'rtasida kelishi ham, oxirida kelishi ham mumkin. Sözning o'rtasidagi hamza, söz oxiridagi hamza doimo bir xil to'liq aniq aytiladi. Faqatgina söz boshida keladigan hamza ikki xil bo'ladi. Birincisi, daima okuladigan hamza. Bunday hamza, ayrıcı, kat'iyye hamza deyip ataladı. Ve yazuda daima hamza harfi bilen ifade etiladi. Mana cadvalda görüp turganingizdek, bu yerde hamza, kat'iyye hamzanı 3 xil hareket bilen kelgen surat koyulgen. Ekberu inne ucurun sözleri. Bularning barchasida hamza qat'iyya hamza bo'lgani uchun yozuvda
hamza harfi bilan ifoda qilingan va u doimo to'la to'kis, to'liq, aniq talaffuz etiladi. Söz başındaki hamzanın ikinci türü ise vasliye, bağlaucu hamza deyip ataladı. Sebabı bu hamza, eğer bana şu hamza türgen sözden başlayıp okulsa, hamza ham telaffuz etiladı, okuladı. Misal için, Allahu, Allahu desek, bana şu başındaki hamza, vasliye hamza, albatta hamza telaffuz etiladi. Endi huddi shu sözünü, Allohu sözünü biror bir sözden so'ng unga qo'shib telaffuz etsek. Masalan, Rasulullohi desek, Rasulullohi desek, bunda hamza tushib qoladi. Rasulu Allohu bo'lmaydi. Yo'inki Rasulu Allohi bo'lmaydi. Rasulullohi. Mana shu joyda hamza tushib qoladi. Bunday hamzani vasliya, bog'lovchi hamza, ya'ni u so'zlarni bir-biriga bog'lagani uchun mana shu nomni olgan, mana shunday deb ataladi. Vasliya hamza so'zlar birikkanda tushib qolgani uchun u yozuvda hamza bilan ifoda etilmaydi. Biz bilamiz, hamza harfi söz başında fakat alif bilan keladi. Qat'iyya hamza alif bilan söz başında yoziladi. Yoki yolg'iz yoziladi, söz başında kelganda hamza, unda ham hamza aniq yoziladi qat'iyya bo'lganda. Lekin vasliya hamza aslida alif bilan yoziladigan hamza. Lekin u sözler bir-biriga qo'shilganda tushib qolishi bor-ku. Ana o'sha tushib qolishi e'tiboridan yozuvda hamza harfi tushirib qoldiriladi-da. Uning tayanchi bo'lgan alif yozuvda saqlanib qoladi. Bu alif hamzadan o'rinbosar evaz bo'lib yozuvda bu yerda vasliya hamza borligiga ishora qilib yozuvda ifoda etiladi. Lekin Qur'oni Karimda mana shu vasliya hamzaning alifi maxsus belgi bilan ko'rsatiladi. Bu belgi biz bilgan, siz bilan bizga tanish bo'lgan sod so'zining bosh qismidan yasalgan belgi hisoblanadi. Nega aynan sodning bosh qismi olingan? Chunki biz bu hamzani vasliya deb ataymiz. Vasliya so'zi sod bilan yoziladi. Vasliya. Ana o'sha vasliya vasl so'zining sodidan ushbu vasliya hamzaning alomati sifatida uning alif ustiga qo'yiladigan belgi yasalgan bo'ladi va mana shu belgidan biz ushbu vasliya hamzaning alifini boshqa aliflardan osongina ajratib olamiz. Endi bu yerda agar masalan vasliya hamzani agar hamza harfi bilan ifoda qilinadigan bo'lsa, unda u so'zlarning qo'shilishida xalaqit beradi. So'zni noto'g'ri o'qishga sabab bo'ladi. Shuning uchun vasliya hamza yozuvda ifoda etilmay, alif qoladi, lekin o'sha alif, o'sha vasliya hamza boshlab kelgan so'zdan agar boshlab o'qiydigan bo'lsak, unda hamza qaytadan joyiga kelib to'liq talaffuz etiladi. Mana jadvalda vasliya hamzaning yozilishi, o'qilishi, ibtidoda o'qilishi, vaslda o'qilish suratlari ko'rsatilgan. Birinchi misol: minal jannati mana shu joyda, mana shu joyda al jannatu so'zi demak min so'ziga qo'shilgani uchun hamza tushib qolyapti. Lekin agar o'sha al jannatun o'zidan o'qiydigan bo'lsak, ya'ni ibtidoda bu hamza o'qiladi. Biz min kalimasini olib tashab al jannati deb o'qiymiz agar mana shu so'zni o'zidan boshlab o'qiydigan bo'lsak. Endi bu yozilishi narga suratda edi, o'qilishi esa demak alif umuman yo'q deb yo'qdek o'qiladi. Mana min al jannati deb o'qiladi. Alif xuddi yozuvda yo'qdek tushib qoladi. Ikkinchi misol: Robbighfir. Bu so'zni agar biz bu jumlani ikkiga bo'lib ighfir so'zini o'zidan boshlab o'qiydigan bo'lsak, hamza vasliya hamza talaffuz etiladi. Ighfir. Ighfir. Endi
uni oldingi so'zga, robbun so'ziga qo'shsak, u tushib qoladi. Uning o'qilishi esa mana keyingi ustunda berilgan. Robbighfir. Demak, alif xuddi yo'qdek, yozuvda yo'qdek tashlab ketiladi. 3-chi misol. Bisalismu. Agar biz ikkinchi so'zni, vasliya hamza boshlab kelgan so'zni o'zidan boshlab o'qiydigan bo'lsak, alismu deb o'qiymiz. Lekin uni oldingi so'zga qo'shib o'qiydigan bo'lsak, unda alif tushib qoladi. Bisalismu deb talaffuz etiladi. Bog'lovchi hamza zamma harakati bilan ham, fatha harakati bilan ham, kasra harakati bilan ham kelishi mumkin. Lekin u qachon qaysi harakatni olishini biz hozir o'rganmoqchi bo'lsak, u sal murakkabroq mavzu. Uni biz keyingi qo'llanmaning keyingi bosqichiga qoldiramizda. Hozircha mana shu ma'lumot bilan kifoyalanamiz. Inshaalloh bu haqda batafsil to'xtalamiz. Endi o'qilmaydigan harflarning ikkinchi turkumini o'rganishga o'tamiz. İkincisi, söz oxirida kelib, vaslda o'qilmay, vaqf qilinganda o'qiladigan harflar. Ya'ni bu tur harflar sözning oxirida keladi, vaslda o'qilmaydi. Ya'ni o'sha sözni keyingi sözge qo'shsak, bu harflar tushib qoladi. Lekin o'sha sözning o'zida vaqf qilib to'xtaydigan bo'lsak, unda ular o'qiladi. Bu turdagi harflarni 3'ga taqsimlash mümkün. Birincisi, söz oxiridagi mad harflari. Sözning oxiridagi mad harflari, ular keyingi o'qilajak harf, o'qilajak söz. Keyingi o'qilajak sözning birinchi harfi sokin yoki shaddali bo'lsa, oldingi sözdagi mad harflari tushib qoladi, ya'ni talaffuz etilmaydi. Ammo o'sha sözni o'zida to'xtab Largi sukun yoki shaddali harf bilan boshlanayotgan so'zga qo'shilmasa bu mad harflari o'qiladi. Lekin keyingi so'zga qo'shilsa, agar o'sha so'z sukun yoki shaddali harf bilan boshlansa, shaddali harfni ham birinchisi sukun bo'lgani uchun mana shunday bunda bu mad harflari tushib qoladi. Mana jadvalda misolini ko'rishingiz mumkin. Birinchi ustunda yozilishi, ikkinchi ustunda vaslda o'qilishi, uchinchi ustunda vaqfda o'qilishi. Birinchi misol fil uqodi sözü. Fi cho'zilishi kerak. Asli bu yerda yo, ya'ni bu yerda cho'zuq unli bor, lekin keyingi harfga qo'shsak, vaslda o'qilishida u ya tushib qoladi. Fil uqodi bo'ladi. Lekin shu fi'ni o'zida to'xtaydigan bo'lsak, fi deb cho'zib to'xtaymiz. Yana bir misol. Qoludu iborasi. Bu joyda mana vav cho'ziq unlisi bor. Ya'ni vav mad harfi bor. Bu yozilganda to'liq yozilsa-da, agar vasl qilinsa, u keyingi so'zga tushib qoladi. Masalan, o'qilishi vaslda o'qilishi shundoq. Qoludu. Lekin o'sha mad harfini olib kelgan so'zni o'zida vaqf qiladigan bo'lsak, unda u cho'ziq unli to'liq talaffuz etiladi. Qolu deb o'qiladi. Mad harflari mana shu kabi so'z oxiridagi mad harflari keyingi so'z harakatli bo'lgan o'rinlarda hech qachon tushib qolmaydi. O'qilmaydigan harflarning ikkinchi qismi so'z oxiridagi maxsus belgili alif harfi hisoblanadi. Buni belgini misollardan ko'rib olamiz. Bunda alif cho'ziq a unlisini ifodalab keladi va boshqa mad harflari qatori vaqfda o'qiladi, ammo vaslda tushib qoladi. Bunda alif cho'ziq a unlisini ifodalab keladi va boshqa o'rinlardagi kabi vaqfda o'qiladi. Vaqf qilinsa o'qiladi, lekin vasl qilinsa alif tushib qoladi. Bunday alifning xususiyati shundaki, u ma'lum so'zlarga aniq maqsadlar bilan ortiriladi. Mushafda esa alohida maxsus belgi bilan ko'rsatiladi. Mana hozir sizga havola etiladigan jadvalda
misollar aniq ko'rsatilgan. Mana birinchi ustunda so'zning yozilishi, ikkinchi ustunda vaslda o'qilishi, uchinchisida vaqfda o'qilishi berilgan. Yozilishda mana alif maxsus belgi olgan. Bu so'zni vaslda o'qisak va ana tarzida o'qiymiz. Va ana agar vaqf qilinsa shu so'zda unda va ana deb alifni o'qib vaqf qilamiz. İkinci misal, lakinne kelimesi. Bu kelimenin yazılışı da hem elbette Kur'an-ı Kerim'e has halat, mahsus mazkur bilgi koyuladı. Vasılda alif çüşüp kaladı. Lakinne deyip okuyumuz. Lakin şu sözde vakıf kılınsa, lakinne alif çözüladı. Bu xil alif iştirak etken sözler Kur'an-ı Kerim'de 6'tagina xolos. Ulardan fakat ana kelimesi köp keladi. Qolganlari betekrar fakat bittadan keladi. O'sha Kur'an-ı Kerim'de keladigan mazkur 5'te söz quyidagilardan iborat. Jadvalda ko'rishingiz mümkün. Lakin الظنون الرسول السبيل قوارير. Demek bu mahsus belgini olgan alif iştirak etken sözler fakat yine 6'ta sözde ularının 7'si yok. 5'tesi bir tekrar ularını biz o'rganib o'qib chiqdik mana. Yazılsa da okulmayan harflerinin ikinci türü vakfda okulup vasılda okulmayan harfler idi. Onlardan ikisini öğrendik. Birincisi mad harfleri, sakin ve şeddeli harften aldın kelgen mad harfleri. İkincisi ise mahsus bilgili alf harfi. Bu oldu. Yani en üçüncüsü söz ahırıdaki hareketsiz, sükunsiz, undaş harfler hesaplanadı. Demek sözünün ahırıda kelip, bu hem mushafga xos, Kur'an-ı Kerim'ge xos. Kur'an-ı Kerim'ge, yani mushafga xos bo'lganda ham, biz mukaddimada aytganimizdek, Medine mushafı uslubida yazılgan. Hozirgi zamonaviy mushaflarga xos. Abdurrahmoniy, yoki Abdulmalik Kur'anlar, yoki Pakistan nusxa Kur'anlariga bu qoida tushmaydi. Bu o'rganayotgan qoidamiz, mana shu o'zimiz o'rganayotgan özümüz örgənişini maksat kılgən Medine mushafı türü de mənə şu üsulda yazılgən mushaflarga xas halat. Mənə şu mushaflarda undaş harflar, söz ahırıdaki undaş harflar bilgisiz, hərəkət ham, sükun ham qoyulmasdan yazılış halatları var. Mənə şunday undaş harflar ham demək vasılda okulmaydı. Vakfda okuladı. Söz ahırıda kelgən vaqfda o'qiladi, lekin vaslda to'liq o'qilmaydi. Bunday undoshlarning o'qilmasligiga belgi ulardan keyingi kelgan so'zning birinchi harfi shaddali bo'ladi. Shu bois bu undoshlar o'qilmay tushib qoladi. Bu tur undoshlar asosan quyidagi harflarda ifoda topadi. B, T, S, Dal, zal, lam, mim, nun harflari. Mana misolda ko'rishingiz mumkin jadvalda. Birinchi ustunda yozilishi, ikkinchi ustunda esa vasldagi o'qilishi, uchinchi ustunda vaqfda o'qilishi berilgan. Mana bir misol qad tabayyana so'zi iborasi. Biz o'qiganimizda dal tushib qoladi vaslda. Qad tabayyana deb o'qiladi. Lekin o'sha qod kalimasida vaqf qiladigan bo'lsak, unda dal to'liq aytiladi. Qod. Yana bir misol. Irkam ma'ana. Bu ibora biz hozirgi o'qigan suratimiz vasldagi o'qilishi, yozilishida esa ba harfi to'liq yoziladi, lekin
vaslda ba harfi tushib qolyapti. Negaki u belgisiz, harakatsiz yozilyapti va undan keyingi harf shadda bilan yozilyapti. Shuning uchun ba harfi tushib qoladi. Lekin biz ba harfida o'sha kalimada vaqf qiladigan bo'lsak, unda u ba harfi to'liq o'qiladi. Irkab. Yuqorida biz bir nechta undosh harfni sanab o'tdik. Endi yana shunga qo'shimcha qilish mumkinki, ikkita bir xil undosh harf kelsa, ikkita bir xil undosh harf kelsa, doimo ularning birinchisi tushib qolib, ikkinchisi ikkilantirib shadda bilan o'qiladi. Misol uchun mana jadvalda ko'rishingiz mumkin. Lahumma kalimasi. Biz agar uni vasl qiladigan bo'lsak, lahumma deb o'qiymiz. Vaqf desa lahum deb to'xtaymiz. Shu o'rinda bir mulohaza paydo bo'ladi. O'zi ikkita bir xil harf bo'lsa, shundoq ham ikkalasini ketma-ket o'qisa, shaddali harfni singari o'qilaveradi-ku, nega endi shadda qo'yib o'tiradi keyingi harfga deyish mumkin. Bu yerda bir nozik nuqta bor. Agar biz ikkala undoshni lahum ma undoshini shaddalamasdan ya'ni tashdidli qilmasdan, ikkilantirmasdan o'qiydigan bo'lsak, birini sukunli, ikkinchisini harakatli o'qiydigan bo'lsak, unda ular uchun alohida-alohida talaffuz harakati kerak bo'ladi. Misol uchun biz agar shaddali o'qimasak, lahum ma deyishimiz kerak. Biz qo'shib yuboryapmizmi? Lahum ma. Demak, bu joyda bir harakat bilan ikkala undosh aytilyapti. Mana shu tovushning ikkilanishi hisoblanadi. Va mana shu narsaga ishora sifatida birinchi mimning harakati olib tashlanyapti va ikkinchi mimga shadda alomati qo'yilyapti. Bu ham mana shu Madina mushafi uslubidagi yangiliklardan va demak mantiqan olib qaraganda juda ajoyib nozik qoidalardan hisoblanadi. Shu o'rinda yana bir qoidani men mana shu Madina mushafiga doir bir qoidani eslatib o'taman. Bu mushafda qaysi harfga sukun qo'yilsa, o'sha harf to'liq talaffuz etiladi. Sukun yoki harakat qo'yilgan harf to'liq aytiladi. Harakat bo'lmasa, sukun bo'lmasa, demak o'sha harfda nimadir qoida bo'ladi. Bu qoidalarni biz batafsil inshaalloh bilma-bir o'rganib chiqamiz. Hozir mana bir nechtasini o'rgandik. Shulardan biri agar ana shunday belgisiz, sukunsiz, harakatsiz harfdan so'ng shaddali harf kelsa, bu harf tushib qolib, shaddali harf o'qiladi. Shuning uchun bu harfni o'qilmaydigan harflar qatoriga qo'shiladi deb o'rganib o'tdik. Mana shu o'sha Madina mushafiga xos qoidalardan biri hisoblanadi. Endi bog'lovchi hamza ustida mashg'ulot qilamiz. 63-chi mashq. Wal asri برب الفلق ليلة القدر أيها المؤمنون على الأرائك له الأسماء وامرأته بئس الاسم وإذ استسقى فمن ابتغى الذي يدع اليتيم وانحر ذو العرش واذكر اسم ربك رب العالمين
İllellezîne âmenû vel Kur'anil hakîmi. Nabattaki meşık vakfda okulub, vasılda okulmaydigan harflerge bağışlanadı. 65. meşık. هذا الذي في الأرض ما العقبة إلا الذين ربحت تجارتهم يلهذ ذلك من ربهم هل لكم ودت طائفة لكنه أجيبت دعوتكما من ماء يا بني اركم معنا يا أيها الكافرون. Endi e'tiboringizga navbatdagi topshiriqni havola etamiz. 33-chi topshiriq. Yozilsa-da o'qilmaydigan harflar deganda nimani tushundingiz? Söz başındaki hamza necha xil bo'ladi va ular nima deb nomlanadi? Söz başındaki hamzalarning qay biri yozuvda qanday ifodalanadi? Mad harflari qachon o'qilmaydi? Maxsus cho'ziq doira shaklidagi belgi ortirilgan harf bor so'z Qur'oni Karimda nechta va ularning qay biri ko'p uchraydi? Ushbu darsimizga doir mashqlar mana shulardan iborat edi. O'zi umuman olganda yozilsa-da o'qilmaydigan harflar xususida aytadigan so'zlarimiz asosan mana shulardan iborat. Ya'ni bu boradagi qoidalarning asosiy qismini o'rganib o'tdik. Endi yana bir qoidamiz bor bu mavzuda. Uni inshaalloh kelgusi darsda o'rganamiz. Alloh o'zi bu darsda o'rgangan ilmimizni manfaatli ajru savobini mo'l ko'l qilib ato qilsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.